Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Navbatdagi fransuz tili fani bo'yicha test topshiriqlarini ko'rib chiqishga bag'ishlangan masofaviy konsultatsiyamiz boshlanadi. Demak, ikkinchi variant, ikkinchi mashg'ulot. Choisissez la variante correcte. Cravate est moins chère. Javob variantlarimiz: A, C, B, C, C, 7, D, C. Ushbu test topshirig'ida ko'rsatish sifatini to'g'ri belgilash lozim. Ko'rsatish sifatini to'g'ri topish uchun berilgan kravat so'zining rodini va sonini bilish muhimdir. Ko'rib turganimizdek, kravat fransuz tilida женский rod birlikdagi so'z bo'lgani uchun bizda A javobdagi C ko'rsatish sifati bizda murskoy rodda va unli harflar bilan boshlanadigan so'zlar oldida qo'llanilgani uchun noto'g'ri javob hisoblanadi. B javobda ko'rsatilgan ko'rsatish sifatimiz ko'plikda ishlatilgani uchun u ham noto'g'ri javob hisoblanadi va D javobimizdagi S ko'rsatish olmoshi, ya'ni bu ham noto'g'ri hisoblanib, faqatgina C javobdagi set, ya'ni birlikni va женский rodda ifodalaydigan ko'rsatish sifati bo'lgani uchun to'g'ri javob hisobida olinadi. Demak, cette cravate est moins chère. 8-chi test topshirig'i. Choisissez la variante correcte. To'g'ri variantni tanlang. Le sommet haut de la France, c'est le Mont Blanc. A, plus. B, moins. C, la plus. D, le plus. Sifat darajalar eng muhim mavzulardan biri hisoblanadi va bu yerda bizda sifat darajalarining orttirma darajasini to'g'ri belgilash, ya'ni javoblar orasidan tanlash vazifasi yuklatiladi. Bu topshiriqni bajarish uchun gapimizdagi de, ya'ni nuqtalardan keyingi berilgan de predlogiga asosiy e'tiborni qaratamiz va bu yerda bizga orttirma darajani berish uchun fransuz tilida le va le artikllari sifat darajalari bilan ishlatiladi. Demakki, plus va moins javoblari bizda to'g'ri emas va C javobdagi la plus javobimiz ham to'g'ri emas, chunki sommet so'zi bizda murskoy rod va birlikda turgani uchun yagona javob D javobini olamiz, ya'ni le plus, ya'ni eng baland. Le sommet le plus haut de la France, c'est le Mont Blanc. Fransiyaning eng baland cho'qqisi bu Mont Blanc cho'qqisidir. 9-chi test topshirig'i. Lisez le texte et faites les 4 devoirs ci-dessous d'après celui-ci. Bilamizki, har bitta variantda chet tili fanlaridan o'qib tushunish ko'nikmasini tekshirish uchun abituriyentlarga beriladigan matnlar testlarning eng muhim qismi hisoblanadi va matnlarni o'qib tushunishdagi eng muhim vazifa bu aniq o'qish va ma'lumotlarni tahlil qilishdan iboratdir. Birinchi matnni o'qishdan boshlaymiz. Pierre de Coubertin était un aristocrate. Il est né en 1863 à Paris et il est décédé en 1937 à 74 ans à Genève. C'était un historien et un pédagogue. À 24 ans, il a voulu améliorer le système éducatif français. Le sport était déjà très important pour lui. Il a commencé la promotion du sport à l'école. Il a écrit des livres et des articles. Il a organisé des conférences et il a créé des comités sportifs. En 1889, pendant l'exposition universelle de Paris, il a organisé des compétitions sportives. D'abord, il a fait la promotion de l'athlétisme et il a voulu créer une grande compétition internationale pour opposer les meilleurs athlètes du monde. L'époque antique était à la mode. On a fait des recherches archéologiques à l'Olympie, par exemple. Alors, Pierre de Coubertin a eu l'idée de rouvrir les Jeux olympiques. En 1896, les premiers Jeux olympiques rénovés se sont passés à Athènes et on a décidé de les jouer tous les 4 ans. Matn bo'yicha berilgan birinchi test topshirig'i. Choisissez la question à laquelle il n'y a pas de réponse dans le texte. Demak, bu topshiriqda aynan qaysi savolning javobi yo'qligini, ya'ni matnda javobi berilmagan savolni topishimiz lozim. A. Où a fait ses études Pierre de Coubertin? B. Qui était Pierre de Coubertin? C. Quand et où est-il né? D. Quand est-il mort? Demak, javob variantlarimiz orasidan faqatgina A javobi bizda to'g'ri hisoblanadi. Bu savolga matnda javob yo'q. Javobimizning to'g'riligini aynan matnda berilgan ushbu parchadan ko'rishimiz mumkin. Pierre de Coubertin était un aristocrate.
ya'ni uning kimligi, il est né en 1863, qachon tug'ilganligi, et il est décédé en 1937 va qachon vafot etganligi berilgan. Demak, to'g'ri javobimiz A. Où a fait ses études Pierre de Coubertin? Ya'ni Pierre de Coubertin qayerda o'qiganligi haqida matnda ma'lumot berilmagan. 10-chi test topshirig'i. Choisissez la phrase qui correspond bien au texte. Demak, matnga mos gapni, ya'ni phrasani tanlang. A. Pierre de Coubertin a écrit beaucoup de livres et d'articles sur l'art. B. Quand il avait 28 ans, il a décidé d'améliorer le système éducatif français. C. Il était indifférent devant le sport, il s'intéressait beaucoup à la peinture. D. Grâce à Pierre de Coubertin, ses conférences sportives ont été organisées. Ko'rib turganimizdek, bu savol topshirig'i uchun variantlar orasida berilgan fikrlarga matnga mos keladiganini topishimiz lozim. To'g'ri javobimiz bizda D javobidir. Ya'ni grâce à Pierre de Coubertin, des conférences sportives ont été organisées. Javobning to'g'riligini matndagi ushbu qismdan ko'rishimiz mumkin. Le sport était déjà très important pour lui. Il a commencé la promotion du sport à l'école. Il a écrit des livres et des articles. Il a organisé des conférences. Il a créé des comités sportifs. Demak, to'g'ri javobimiz D. Grâce à Pierre de Coubertin, des conférences sportives ont été organisées. Matn bo'yicha keyingi test topshirig'i. Qu'est-ce qu'il a fait en 1889? Ko'rib turganimizdek, bu test topshirig'ida aynan fransuz tilidagi yillar, ya'ni sonlarni yozilish, orfografik qoidalarni bilish muhim ahamiyat kasb etadi. A. Il a organisé des compétitions sportives. B. Il a créé des comités sportifs. C. Il a organisé des conférences sportives. D. Il a écrit des livres et des articles. Shu yili Pierre de Coubertin qaysi ishni, ya'ni nimani amalga oshirganligini matndagi ushbu qismdan ko'rishimiz mumkin. Demak, to'g'ri javobimiz A. Il a organisé des compétitions sportives. Javobning to'g'riligini en 1889, pendant l'exposition universelle de Paris, il a organisé des compétitions sportives. A. Il a organisé des compétitions sportives. Matn bo'yicha berilgan 12-chi test topshirig'i. Pourquoi il a voulu créer une grande compétition internationale? Javob variantlarimiz. Pour organiser des comités sportifs. B. Pour améliorer le système éducatif français. C. Pour rénover les premiers Jeux olympiques. D. Pour opposer les meilleurs athlètes du monde. Test topshirig'imizda abituriyentlardan asosiy vazifa matnda berilgan ma'lumotlarga tayangan holatda savolga to'g'ri javob berishdan iborat. To'g'ri javobimiz bizda D. Pour opposer les meilleurs athlètes du monde. Javobning to'g'riligini matnda berilgan ushbu qismdan ko'rishimiz mumkin. Il a fait la promotion de l'athlétisme et il a voulu créer une grande compétition internationale pour opposer les meilleurs athlètes du monde. Demak, to'g'ri javobimiz D javobidir. Ko'rib turganingizdek, mazkur test topshiriqlari unchalik ham qiyin emas va bu test topshiriqlari oliy o'quv yurtlariga kirish jarayonida ishlatilmaydi. Sizlarga omad.